Bugün yurtimizdagi barcha oromgohlarda bolajonlarning yozgi ta'tillarini maroqli o'tkazish uchun sog'lomlashtirish mavsumi davom etyapti. Xususan Talimarjon issiqlik elektr stansiyasi aksiyadorlik jamiyati tasarrufidagi Sohibqiron bolalar oromgohida ham stansiya ishchi xodimlarining farzandlari ta'til onlarini maroqli o'tkazmoqdalar. Yakkabog' tumanining Purvuqor tog'lari, zilol suvlari, so'lim va bahavo ob-havoga boy bo'lgan nuqtasida joylashgan oromgoh jazirama faslda o'zining salqin ob-havosi bilan bolajonlarga huzur baxsh etmoqda. Bu yerda shashka, shaxmat, tennis va ingliz tili to'garaklari bor. Men bu yerdagi ingliz tili, shashka, shaxmat to'garaklariga juda qiziqaman. Bu yerda biz do'stlar orttiryapmiz, maza qilib dam olyapmiz. Shu bilan birga yangi bilimlarni egallayapmiz. Bu yilgi mavsumda jami 1000 nafar bola sog'lomlashtirilishi rejalashtirilgan bo'lib, ular 12 kun davom etadigan 4 navbat asosida dam oladilar. Bundan tashqari oromgohda Nishon tumanidagi mahallalarda istiqomat qiluvchi kam ta'minlangan oila farzandlari ham hordiq chiqarmoqda. Har bir bolaga alohida e'tibor qaratiladigan oromgohda jajjilar uchun barcha sharoitlar muhayyo qilingan. Shaxmat, shashka, stol tennisi, rasm hamda til to'garaklari, musobaqalar, ko'rik-tanlovlar dam oluvchilarga o'quvchilarning yangi bilimlarni egallashlari uchun munosib xizmat qilmoqda. Men do'stlarim bilan bu oromgohga bir necha yildan beri dam olishga kelaman. Bu oromgoh suzish havzalari mavjud va har yili yangiliklar kiritiladi. Biz boshqa oromgohga borib, u oromgohning bolalari bilan tanishamiz va musobaqalar o'tkazamiz. Ular ham bizning oromgohimizga kelishib, sharoitlarni o'rganib, musobaqalashib ketamiz. Sport musobaqalari mavjud. Masalan, quvnoq startlar, shaxmat, shashka, futbol, suzish to'garaklari ham mavjud. Bu to'garaklarda biz jamoamiz bilan birgalikda ahil inoq bo'lib qatnashamiz. Bundan tashqari, oqshom paytidagi vaqtni ham mazmunli o'tkazish maqsadida turli tadbirlar, ko'ngilochar konsert dasturlari, teatr tomoshalari o'tkazish ham ma'muriyat e'tiboridan chetda qolmagan. Yetakchi tarbiyachilar va iqtidorli o'g'il-qizlar tomonidan tashkillashtiriladigan sahna ko'rinishlari, badiiy chiqishlar ularning yangi qirralarini kashf etib kelmoqda. Shuhshodon kuy-qo'shiqlar, go'zal raqslar dam olish mavsumining yoddan chiqmas xotiralarga boy bo'lishi uchun xizmat qilyapti. Tadbirlarda o'zining harakatchanligi, faol va barcha bellashuv hamda musobaqalardagi munosib ishtiroki uchun stansiya ma'muriyati va oromgoh rahbariyati tomonidan dam oluvchilar rag'batlantirib kelinmoqda. Bir necha yillar oldin men o'zim shu oromgohga dam oluvchi sifatida tashrif buyurganman va yillar o'tib mana o'zim shu yerda manevrchi bo'lib ishlamoqdaman va bizda hozirda juda ko'p imkoniyatlar mavjud. Oromgohimiz yildan yilga rivojlanib bormoqda. Bizda oromgohimizda har kuni mana shunaqangi tadbirlar bo'lib o'tmoqda va bu tadbirlar oromgohda bo'lib o'tishining sababi bolajonlarimizning yozgi mavsumda vaqtlarini unumliroq o'tkazishiga yordam bermoqda va bundan tashqari oromgohimizda har xil til kurslari bor. Bu til kurslari oromgohimizdagi bolajonlarning fikrlashi, dunyoqarashi va til rivojlanishi uchun juda ham katta yordam bermoqda. Bolajonlarning porloq nigohlaridan anglash mumkinki, sog'lomlashtirish mavsumidan ular juda mamnun. Shuni ishonch bilan ayta olamizki, o'zlariga ko'rsatilayotgan g'amxo'rlikni his etgan holda ulg'aygan ertamiz egalari kelajakda yangi O'zbekistonning munosib vorislari bo'lib voyaga yetadilar.